Dada, shashlik olib bering. Uyda nima degandim senga? Bozorga faqat maktab forma qilgan ketyapmiz. Boshqa narsa deb janjal qilma, tushundingmi? Alo Jamshid. Shunaqa degandingiz. Xo'p, bilar ekansan-ki, endi jim yur. Shashlik ham olib bering. Ana o'zingga tikilgan turibdi, o'g'lim. Aniqmi, dada? Yopaloq turibdi-yu, to'g'rimi? Sal katta emasmi? Qo'ysangiz necha pul qilib berasiz? 500 ming. Ye. Va yech ketdik. Hop. To'xtang. Necha pul berasiz? 100 ming beraman. Bo'lmaydi. Necha? Xo'p, xo'p. To'xtab turing. Ozroq qo'shing. 102 ming qilib beraman. Yo'q, umuman to'g'ri kelmaydi. Yecha. Yechaymi, yechmaymi? Hamma narsa qimmat bo'lib ketgan. Otasini narxini qo'yganmi bular deyman. Dadam, morsa chaynik. Men senga nima degandim? Bozorga borsak faqat maktab forma ol. Bo'ldi, ichmayman. Dada, sal katta emasmi? Yo'q, zo'r turibdi, to'g'rimi? Sal kichkina ekan, kattaroqdan bering.